2022 yılda Toshkent viloyat hududida yo'l transport hodisasi sodir etib, voqea joyidan ketib qolish bilan bog'liq bir necha holatlar sodir bo'ldi va ularning barchasi yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan fosh etildi. Aksariyat hollarda shu kabi voqealarni sodir etib, qochib ketgan haydovchilar o'z jinoyatini yashirish maqsadida transport vositalarini tezda ta'mirlatib olishga intilishadi. Shu sababli ular darhol usta qidirishga tushishadi. Agar topilgan usta juda yaqin bo'lsa, haydovchidan ma'lumot so'ramaydi. Transport vositasini tuzatishni boshlab yuboradi. Bir jinoyatni yashirishga bo'lgan urinish ikkinchi jinoyatni yuzaga keltiradi. Bu kabi holatlarni oldini olish maqsadida viloyat yo'l harakati xavfsizligi xizmati, qidiruv va surishtiruv bo'limi xodimlari avtomobil ta'mirlovchi ustalar faoliyatini tekshirib turishadi. Ana shunday tekshiruvlardan biri Parkent tumani Zarkent mahalla fuqarolar yig'ini hududida Soy sohil ko'chasida noturar joyda noqonuniy faoliyat olib borayotgan ustaxona aniqlandi. Transport vositalarini bo'laklarga bo'lib, ko'zi qismlarini bo'laklarga bo'lib sotish bilan qancha vaqtdan beri shug'ullanyapsiz? 7-8 yil bo'ldi. Hozir mana shu suyib sotgan transport vositalarini egalaridan biron bir tilxat olganmisiz? Boshida olib qolardik, shu boshida. Hozir yo'q. Kelgan transport vositalari. Lekin surishtiramiz. Tegi toza bo'lsa, anaqasi bo'lmasa, bir jinoyat ishi bo'lmasa, keyin olamiz. Mana shu faoliyat bilan shug'ullanishga tegishli davlat soliq inspeksiyalaridan hujjatlaringiz bormi? Yo'q ekanda, bunaqa hujjat yo'q. Ana endi savol. Nima uchun avtomobilni ta'mirlashga ruxsatnoma olinishi kerak? Bu shuning uchunki, ushbu avtomobil yo'l transport hodisasi sodir etib yoki biron kimsani urib yuborib, voqea joyidan yashiringan bo'lishi mumkin. Uni va haydovchini yo'l harakati xavfsizligi xodimlari qidirayotgan bo'lishi mumkin. Avtomobilning noqonuniy ta'mirlanishi esa jinoyatni izini yashirishga urinish deb baholanadi. Bu holat bo'yicha siz oldin ham kelib tushuntirishlarni olib borilganmi? Har yili gayiga tushuntirish xati yozib keladi. Mana bu aybdor aybmasligini shunga tushuntirish xati teshikini surishtirib olishga shunaqa tilxat yozib beramiz. Jinoiy anaqa bo'lmasligi uchun. Ustaxona ko'zdan kechirish chog'ida bir qancha ashyoviy dalillar, ya'ni 6 dona transport vositalarini qayd etish guvohnomasi hamda 16 dona davlat raqam belgilari topildi. Ular qonun talablari asosida hujjatlashtirilib olindi. Mazkur holat yuzasidan to'plangan hujjatlar tegishli chora ko'rish maqsadida tergov bo'limiga topshirildi.